Bir biznesmen million-million dollar pul to'pladi. U endi ishlashni bas qilib, bir yil dunyo kezib, hordiq chiqarmoqchi bo'ldi, ammo bu qarorga kelib ulgurmasidan uning oldida ajal farishtasi paydo bo'ldi. U farishtadan ozgina vaqt so'radi. "Menga 3 kun yashashimga imkon ber, boyligimning 1/3 qismini beraman." Farishta ko'nmadi. "Xo'p, unda 2, yo'q, 3 million beraman. Menga go'zalliklardan bahra olish va ishni deb anchadan buyon birga bo'lmagan oilam bilan birga bo'lish uchun bir kun vaqt ber." Ammo farishta qarorida qat'iy edi. Shunda biznesmen o'g'liga xat yozish uchun bir daqiqa vaqt so'radi. Farishta unga imkon berdi. "Vaqtning qadriga yet, o'g'lim", deb yozdi kishi. "Men umrim davomida to'plagan millionlarimga hattoki bir soat ham vaqtni sotib ololmadim." Bir.